Doktor, homilador bo'lguncha chenni olganman. Follikulometriyaga tushganman. Shu sabablar follikulum qachon yorilganligini bilaman. Oxirgi hayzim 5-noyabr, 22-noyabr desa ovulyatsiya bo'lgan. Lekin akusher ginekologlar 11 avgustni tug'ish kunimni belgilashgan. 3 avgustda kesar bilan tug'dim. Bola kilosi kam, muddati yetmaganlik alomatlari ko'p edi. Doktor, o'zimning hisobim bo'yicha avgustning oxiri sentyabrni boshida tug'ishim kerak edi. Nega akusher ginekologlar 2 hafta qo'shib belgilashdi? Akusher ginekologlar ham oxirgi menstruatsiya kuni homila bo'lmasligini, balki ovulyatsiya kuni homila bo'lishini juda yaxshi biladi. Lekin bizni hisob-kitoblar hammasi oxirgi menstruatsiya kunidan hisoblanadi. Sizni oxirgi menstruatsiya kuningiz 5-noyabr bo'ladigan bo'lsa, taxminiy tug'ish vaqtingizni 11 avgust etib to'g'ri belgilagan. Endi bolani kilosi kam, yetilmaganlik belgilari bor edi deyapsiz. Endi bolani tepasida turib, misol uchun men ko'rmaganman, shuning uchun bola yetilganmi, yetilmaganmi, bu haqda sizni gapingizga bir fikr bildiradimman. Balkim haqiqatdan yetilmagandir bola, balkim yetilgandir. Siz shifokor bo'lmasangiz yoki tibbiyot xodimi bo'lmasangiz, yetilganlik belgilari qanaqa bo'ladi, yetilmaganlik belgilari qanaqa bo'ladi, buni bilmasligingiz ham mumkin. Muddati yetgan bola har doim yetarli shaklda tug'iladi degani emas. Ayrim kasalliklarda yo'ldosh yetishmovchiligi bo'ladigan bo'lsa, qon tomirlar o'tkazchanligi buziladigan bo'lsa, preeklampsiya holatida yoki davleniya bilan yuradigan bo'lsa, qon bosimi oshib yursa, bunday holatlarda bola odatda kichik vaznda tug'iladi. Muddatiga yetilgan bola ham yoki muddatdan o'tib ketib qolib ham 41-42 haftada ham kichik vaznda tug'ilishi mumkin. Xuddi shunga teskari holatda ayrim holatlarda bola katta vaznda tug'ilishi mumkin. 36 haftalik, 35 haftalik bola 3 kilo, 3,5 kilo ham tug'ilib qolishi mumkin. Bu bolani kilosiga qarab turib, bu yetildi, yetilmadi deb xulosa qilib bo'lmaydi, lekin biz akusher ginekologlar taxminiy tug'ish vaqtini ovulyatsiya kuniga emas, oxirgi menstruatsiya kuniga qarab belgilanadi.